Agrar sohadagi ko'rsatkichlarda aholi tomorqalarida yetishtirilayotgan mahsulotlarning munosib ulushi bor. Ularning o'zlariga ajratilgan yerdan samarali foydalanishini ta'minlash maqsadida fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi mutaxassislar targ'ibot tadbirlari o'tkazib, qimmatli maslahatlar bilan bo'lishmoqda. Jizzax viloyatida tomorqa madaniyatini rivojlantirishga qaratilgan tadbir Yangiobod tumanining o'ziga xos tashabbuslari haqida muxbirimiz lavha tayyorlagan. Jizzax viloyatining Yangiobod tumanidagi 5000 dan ziyod xonadonda 1000 gektarga yaqin tomorqa yerlari mavjud. Ular bu yerlardan hosil olib, yaxshigina daromadga ega bo'lishmoqda. Hozirgi kunda bog'lardan mahsulotlarni olib turib, o'zimizda qayta ishlab, o'zimiz ish bozorlarini ta'minlayapmiz. Hozir tomorqa xizmat imchilarimiz tomonidan sabzavot, chorva mollari olib kelib berilib, aholiga xizmat ko'rsatyapti. Tumanimiz o'sha 15 000 tonnaga yaqin mahsulot yetishtirish reja qilganmiz. Lalmi maydon bo'lishiga qaramasdan jo'langan qishloqda yashovchi Shomurat Akromov 80 sotixli tomorqasida bog' va uzumzor tashkil qilgan hamda mo'jazgina issiqxonadan oilasiga qo'shimcha daromad oladi. Mana shu ekinlarimizga suv masalasi ozroq bizga qiyin edi. Bultirgi yil prezidentimizning farmoni bilan 30 ga 70 skibosh kavlatib suvni chiqarib oldik. Juda ajoyib bo'ldi. 30 xo'jalik bemalol suvimizni ichib dehqonchilik qilyapmiz. 10 sotiqqa poliz ekinlar ekamiz, kartoshka, sabzi, piyoz, tok bor 60 tup, 200-300 kilo mayiz sotamiz. Hududning iqlim sharoitidan kelib chiqib, xandak usulida issiqxona tashkil etish tajribasi ommalashgan. Hozirda tumanda 400 dan ziyod ana shunday ixcham issiqxonalar barpo etilgan. Pastki Sarmich mahallasida yashovchi Egamberdin Yunusov o'z tomorqasida har biri 1.5 sotiqdan iborat 3ta issiqxonani tashkil etib, limonzorga aylantirgan. Bunday misollarni har bir xonadonda uchratishimiz mumkin. Albatta.